Shoira Mirsodiqovani YouTube kanaliga kuni kecha bergan intervyuimdagi musiqiy hakamlar haqidagi fikrimdan Ozodaxon juda ranjib tilamiz deyman. Albatta, bundan 2 kun oldin Instagramdagi shaxsiy bog'lanish orqali men rasa urushib bergandilar. Ularga aytdim, chiqib fikrlaringizni bildiring, mendan norozi bo'lsangiz. Bunga haqlisiz dedim, lekin buni qabul qilmadilar. Meni ularni haqorat qilish va diskriminatsiyada aybladilar. Sudga berishlarini aytdilar. Men e'tibor qilmadim. Neysa, bu suhbatni chiqarmoqchi edim. Ularga daje bu haqda xabar berdim. Lekin noto'g'ri bo'ladi shaxsiy suhbatni chiqarish deb chiqarmadim. Lekin kecha yana sinalar tomonidan menga qilingan haqoratlar bu suhbatni chiqarishim to'g'ri bo'ladi deb degan fikrga kelishga olib keldi va bu suhbatni sizlarga havola qilaman. Fikrlarni qoldiringlar, ya'ni sog' bo'linglar.